Bugungi videoda man 99 Night Roblox'da necha kun yashab, bir 30 kun yashayman. Agar shu video 50 ta like yig'sa, keyingi videoda 50 kun yashaymiz. Bolalar, hozir mana skinimga baho berib ketasizlar. Так. Biz unda boshladik. Nima 30 kun yashayapsiz kamu deganlarga, chunki anuda nima, internetim zo'rg'a ishlayapti o'zi, ularga zo'r. Uy, hozir bir o'zim o'ynayapman. Sherry bormi deganlar bo'lsa, ochib qo'yay. Manga hozir bu kerak emas, man yordam topishim kerak. Pechkani yoqib. Hozir ekan. Maxluq, maxluq. Bularni maxluq. Ana o'sha birinchi kundan keldi. Unga fonar tutsanglar ketadi, lekin man fonarni olib o'chadi-yu hozir. Nima qilaman? Uni tezroq ketsa, daraxtga topib keladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Daraxt chopishga qo'rqyapman. O'lib qolsam-chi. Voy, voy, voy. Bo'l, bo'l, bo'l. Hali ovqat topishim kerak. Bandaga baribir kerak emas. Ham bir o'zim o'ynayapman, o'zim qutqara olmayman. Bandaga topsam ham kerak emas. Olmay qo'yaveraman man. Tak. Qo'rqib ketyapman, buni nimagadir. Chunki bir o'zim o'ynayapman hozir. Hech kimsi yaxshi, xayriyat, ertalab tushdi. Tezroq ertalabdagidan foydalanib, ovqatlar, daraxtlar, narsalar, temirlar topib kelish kerak. Uy, uy. Ha. Bo'ldi, bu sotuvchi. Mani o'ldiradigan edim. Iye, uni o'ldiradiganlar kelib qolsa, nima qilaman? Bir o'zim urusholmayman. Ular rosa ko'p keladi. Mayli, o'sha joyda videoni tugatib qo'yaman, agar kelib qolsa. Bolalar, tak. Menga obuna bo'lib kuzatsanglar. Voy. Menga obuna bo'lib kuzatinglar va men bilan birga video olishinglar mumkin bo'ladi. Tak, hozir yeb olamiz. Keyin narsalarni yeb, ana bitta sandiq bo'ladi, o'shandan. Hop, mayli. Keyin mana shu 5 ta-yu, mana shu qopcham 5 ta narsa sig'adi. Bir 15 ta sig'adiganmi bo'ladi, chiqadi bitta sandiqdan. Oppo, daraxt chopib kelish kerak ko'proq. O'chib qoladi hozir. Voy, ko'mir, benzin bo'lsa yaxshi bo'lardi. Uf, endi ikkinchi kun, ha, uchinchi kun berish kerak edi-yu qo'shib. Qo'shib berilardi. Nima bermadi? Tushunmadim, bolalar. Yoki o'zim nimadir qilib olishim kerakmi? Bolalar, mayli. Biz bola qutqarishimiz kerak. Nechta bola qutqara olaman yoki qutqara olmaymanmi bir o'zim? Kommentariya yozib ketinglar. Men 55 kun yashaganman. Bunda kecha o'ynaganim rekordim berib qoldi-da bolalar. Kecha o'zi bitta kanalga video o'tdik, bitta boshqa kanalga. O'shanda anu nima, xullas 100 kun yashash 99 nightda, lekin nima bo'ldi? Nimadir bo'ldi-da kecha. Internet o'chib qoldimi? Ha, rekordim berib qoldi. Rekordim. Mana ovqat. Ovqatlar mana bu ikkalasini pishiraveramiz, solamiz, pishiramiz. Internet qotyapti, qotmayapti. Pishib bo'ptida. Yeymiz, yeymiz. Ne yeyilmayapti? Ha, qotyapti. Bak bo'lyapti, bak. Qotib. Ikkinchi kundan ham qotishdan qolib ketgandim. Ikkinchi kunda. Qotyaptimi bola bola? Tushunmayapman. Bola, вообще tushunmayapman. Ne ovqat desam bo'lmayapti. Mana bitta ovqatim ham yo'qolib qoldi. What the fuck? Вообще qotyapti. Mana hamma narsa ham qotib qoldi mana. Joyida qaysi qoldi. Voy, ana rekordim berdi. Uzr bola, bu videoni davomini bugun chiqaraman. Xudo xohlasa. Iltimos, kanalimga obuna bo'linglar, tezroq 100 ta bo'ling. Iltimos, sizlardan bu katta iltimos. Xayr. Men rekordim berib qoldi, kattakon uzr so'rayman. Bu videoni davomini chiqaraman lekin. Xo'pmi bolalar? Hammalar xayr, bo'pti.